Assalomu alaykum chorvador aka-ukalar. Mana bunday ona bola sigirlarni zo'rlardan kelgan. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Aka qarang. Bir-biridan chiroyli ona bola sigirlarni zo'rlardan. Akalar, xudo xolsa videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turing. Qo'ldan kelgancha obzorni qilib beramiz. Batafsil ma'lumotini Abdulaziz akamiz o'zlari berib o'tadilar akalar. Mana qarang. Yuvosh hammasi xudo xolasa akalar. Kelinlarimiz, qizlarimiz bemalol ostlariga borib, sog'ib parvarish qilsalar bo'ladi. Yosh navaralar, o'g'il qizlar ham xotirjam borishaveradi. Tepadigani, suzadigani yo'q. Hammasi xudo xolasa yuvosh narsalar. Ona bola sut berib turgani ham bor bu yerda. Bo'g'ozi ham bor ichida akalar. Addenni buqachalar ham bor. Xudo xolasa video o'tkazmang aka, siz uchun manfaatli bo'ladi. Ma'lumoti Abdulaziz akamiz o'zlarida mana kelyaptilar. Aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormadim, bizlar tinchsiz. Zanjirsiz. Tinch omonmisiz? Yaxshi bo'ldingizmi? Xudoga shukr. Assalomu alaykum obunachilar, sizlar. Ishlar bilan charchab qolmang. Kunlar xayrli bo'lsin, xudo xolasa. Kechki dasturlarga sizlar uchun zo'rlar, xudo xolasa. Ko'stingmas. Bugun haraga nima deydi? Fon o'zgardi. Yangilik. Yangilik, xudo xolasa. Tub bo'larish. Tubdan o'zgarish deyishadi. Shunaqa, xudo xolasa zo'rlar ekan. Bash dehqonchilik ham bor ichida, sog'lomligi ham bor. Xudo xolasa qo'ldan kelgan chiroyli yoritib beramiz. Obunachilardan like tirslati bosib qo'yinglar. Narxi xudo xolasa qo'ldan kelganicha yangi qilib bozordan 1 million 2 million emas, bo'lmasa 500 ming arzon qilishga xudo xolasa harakat qilamiz. Otangizga rahmat. Xo'p, aka, qaysi tomondan boshlaymiz endi? Mana shunday bo'lib boshlaymiz ekan, xudo xolasa. Xo'p, akalar, bir boshdan boshlaymiz. Videoni cho'zmaymiz, chunki aka shom bo'lyapti. O'sha hozir mollar ko'rinmay ham qoladi. O'sha bu yog'i bilasizlar o'zi. Xudo xolasa mana shu boshdan ona bola aka-ukalar. Bolasini holatini qarang aka. Bir qator ko'rsatib o'taman men. Akamiz ma'lumotini berishdi oldi. Sutga to'ygan variant o'zi ajrab yotdi aka. Shunda ko'rganlar zalga chiqqan deydilar. 2,5 oylik, ha? 2,5 oylik buzoq. Yanasi esa kuyi kelib turibdi. Xudo xolasa yana qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Ha, 5-bolasi mana shu. 5-bolasi. 5 litr suti bor molda. Mana akalar, hop, mana. Aka-ukalar, xudo xolasa. Dimlanib netib bu haligi qilinmagan. Mana. Mana chiqishlar. Voy maşallah aka-ukalar. Mana ko'ryapsizmi, yuvoshligini aka-ukalar bir tepi boshqa qilib, bunaqa narsa yo'q. Asa yog'li jonivorlar xudo xolasa. Bog' mana. Xudo xolasa sigiring bormasa, bor deydigan sigir bor. Maqtanadigani. Uka xudo xolasa sababini qilib chiroyli qarab, yanasida bir yursin. Bolasi o'zi xudo xolasa 25 million mol bo'ladi. Inshaalloh. Haqiqatan aka bolasi sutga to'ygan variant qarang. Yoshiga nisbatan holati, sifati, kashfasi zo'rda aka. Bozorga olib chiqsangiz, bozorga olib chiqsangiz aka, mana shuni o'zini ham aka falon narxda so'raydi-da. Lekin ona bola xudo xolasa arzon aytishadi deb mo'jal turibman. Xudo xolasa sigir bolasidan orttirib 5 litr berib turgan sigirda. Gap qilishim qarasin. Bu dehqonchilik a? Orqa boshdan, ha, dehqonchilik. Sencha turib bo'ldi. Xo'p, aka-ukalar, mana. Orqa boshdan ham. Buqachaning orqa boshlari aka. Ishda mana qarang. To'ladi mana. Bo'sh turibdi. Tushungan inson tushunadi o'zi buni. Mana idish mana begandek shirreymadi. Maqta olib chiqqanimiz yo'q-da, bori ko'rinyapti. Mana bolasi ham tayida bo'sh yuradi. Ertalar bir mal sovib olinadi, boshqa bet faqat bo'sh yuradi bolasi. Ko'stingiz haqiqatan aka sifat kashfasi zo'r. Mana qarang. Molning holatini. Bo'y baslari ham bitta metrlab qo'ramiz, 1.30 plus. 1.30 plus ekan aka mana. Molni ko'ryapsiz holatlarini akalar. Bolasini o'ziga bir baho berib ketasiz aka. Bolasi uchun bitta like bosib qo'yasiz, xudo xolasa. Mana 1 metrli metr mana. Qayda qolib ketyapti, ko'ryapsiz mana. Mana bitta qo'lni qo'yamiz. Realni joyda mana. Realni joyda. Yo'q, qo'yaptilar. Mana 40 35 ha? 35. 1.35 ekan. 1.35 bo'lyapti. 1.30 plyusga olishaversa aka. 1.30 plyusga. Mana molni misol uchun kiloga pishmaymiz, o'zasi e'tibor shamaymiz. Kiloga pishsang ham aka mana molda 2 kg yaqin yuki ham bor-da. Shunday. Men o'zim shu sigir savozani tushunaman aka. 2 kg yaqin go'shi ham bor molda. Misol ajratib kiloga pishsang ham narxini tushadigan qilib beraman. Meni bo'ladi deb narxini oshirib osmondan qo'yilmaydi. Qo'yilmaydi aka. Mana. Uka, mana shu molni 40 million, 45 million qo'yib qo'ysam arziydigan molda. Arziydi, ha. Bozorda shunda qo'yishyapti ham. Oldin turib qolsam, xudo xolasa xudo bersa 25 million bo'ladi. Yenasi past bekeriga olib ketadi. Xudo xolasa haqiqatan bolasini zo'r sifat aka. Mana, joningiz. Xo'p. O'ybaslarni aytdik, ma'lumot aytdik, narxi endi chiroyli qilib. Narxi ham dehqonchilik bo'lgandan keyin dehqondan hada bo'ladi xudo xolasa aka. Telefon qilsa mana mol narxini aka 40 million, 45 million emas. Uka, dangal savdoga, dangal savdo bo'ladi. 35 millionga aka chiroyli o'tib beraman. Yana o'tib berasiz a? Uka, telefon qilib, "Majmuani yo'q" deysin, yana bolani berib ajratma deysan aka. Uka, dehqonlar maza qilsin bo'ldi, 34 millionga beraman. Barakasini bersin akalar. 34 million so'mga mana shu ko'rib turgan ona bolangiz aka, yana kami bor, savdosi ham bor aka. Telefon qilasiz. Ajratishga ham, uka, pishsa ham-da, misol bolasini 16-17 arziydigan narsa. Shunday. Telefon qilsa, uka, bolasini o'zi yoqsa ham 15 million deyman. 14 million o'tib beraman. Mana bularni nima deysa, qo'tirib olib tuzalgan. Tuzalgan, ha. Ha, bu
Strashli emas. Xolos, strash narsa emas. Yeb ichishiga, siyib ichishiga bir hafta 10 kunga holati bor uka. Otangizga rahmat. Akalar 14 million so'mga yakkalab kelgan bolasining savdosi bor akalar. Yakkalabga bolasi 14 million, enasi 22 million. 22 million. Ko'ryapsiz qancha narxi ketyapti, lekin juftiga ona bola olsangiz ancha arzon tushadi. Xudo yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz. Akalar aloqaga chiqasiz. Keyingisiga Keyingisiga bo'g'oz varianti uka. bo'g'oz variantidan aka-ukalar. Mana qarang, bakdan aka. Janvar. Ay joning sog' bor qoshlarini. Mana bu yondagi bolasi uka. Bu ham dehqonchilik xudo xohlasa. Ha, bu bolasi yana bo'g'oz. Yana bo'g'oz. Gap yo'q. Nechinchi qoringa bu? Telefon qilsa, uka qanaqa mol qo'ygansan deb molni o'zini ham ko'rsataman. Mana shu molda ancha kuchli toza angusga qo'yilgan. Toza angusga. Toza angusga qo'yilgan. Xudo xohlasa bolani zo'r beradi. Aka ko'ryapsizmi? Qochirilganligida videolarigacha bor. Joning sog'ligi. Bu ham yuvosh variantidan Zot aka-ukalar. aytmaydi. Mana. Janvar. Burasi fontan bo'lyapti. Qadrman mana shu fontan. Bizlar o'xshatib buni alifgan joyimiz yo'q-da, yani. Pardazandazini berib bo'lmaydi-da. bori ko'rinyapti. Umuman dimlanmagan mana idishni mana qarang. Mana aka-ukalar. Bo'sh turibdi idish. Xalta bo'sh hali. Joning Bu to'lsa hali xudo xolasa mana shu bolasi hali emadi. Emas, aka bolasini ko'ring. Sifat kачествосini. Bolasi ham o'zi tayyor, paltarashga bo'qa aka-ukalar. Oyoq qo'llari uzun, stakan tuyoq, eng qizig'i. Bu bolasi, onasi yana bo'g'az. Necha oylikka bo'g'az? Bola enasi hozir 6 oylikka o'tdi. Xudo 6 xolasa oylikka. mana bolasi 8 oylik o'tgandan o'zcha. Gap bo'lishi mumkin Endi bola emas. olaman deysa, endi bola ham beraveramiz. Bolasi ham xudo xolasa o'zgarishlari zo'r, yaxshi zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, ona bola bitta narxini ayting, keyin yakkalabga ham agar sotilishda anaqa imkoni bo'lsa, yakkalabga ham narxini yoritib ketamiz aka. Uka bu ham 5-chisiga bo'g'az qori. 5-chisiga, ha. 5-bolasi, qondagi 5-bolasi. Yana bola olaman deysa, uka, mana mollar. O'ta arzon, uka. Men dangal 40 million qo'ymoqchi edim, erib ketdim. Olishsa mana shu molni 37 millionga beraman. 38 ga kelmadi. 37 millionga sen oblashani beraman. Ajratibga bo'lsa, uka, enasi 20 million, bolasi 18 million kam bor. Yana savdosi bor. Yana savdosi bo'ladi, hozir. Barakasini bersin. Narxlar savdochi, ikkilamay telefon qilishaversin. Gap bo'lishi mumkin emas akalar. Zo'r narx bo'ldi aka. Yakkalabga ham narxini aytib o'tib ketdilar aka. Eng qizig'i onasi yana bo'g'oz 6 oylik akalar. Yakkalabga ham ona bola ham savdo bor. Telefon qilasiz, maksimal darajada qo'ldan kelganicha kamini xayrini qilib berishadi aka-ukalar. Bu galgi videoyim sensatsiya bo'ldi, haqiqatan tub bo'lish bo'ldi. Xo'p, bular dastlabkasi ona bola misol jup olganga qayerga chaqirib beramiz? Dastlabkasi vodiy bo'ylab uka Toshkentga ham bo'lsa kelishamiz. Toshkentgacha. Chunki narxini xudo xolasa men haliga osmondan gapirib yo'man. Qo'ldan kelgancha yengil qo'yib beryapman, maqsad sotish. Maqsad sotish. Xudo Gap xolasa bo'lishi mumkin. maqsad sotish. Bo'ldi, dastlabkamiz vodiy bo'ylab besplatni tog' va tog'dan u yog'iga kelishgan holda bo'ladi aka. Telefon qilasiz, chiroyli qilib kamini qilib berishadi. Mana shunday yetib boradi mollar. Gap bo'lishi mumkin. Xo'p, davom etamiz aka-ukalar. Ona bolam yana? Yana ona bola. Yana ona bola akalar, uchinchisiga mana qarang. Onani qo'shdan qarang. 3 litr suti bor ekan aka. Bolasi ham chiqqan. Oq tuyoq qarang aka. Zo'r xunojin. Hay joning sog' bo'ling. Xunojna bolasi? Xunojin. Bo'ylari 1 metr. O'lchangan. Xunojin bo'lgan bilan aka bu qoni anaqasini berib turibdi o'zi effektini. Bo'ladi, bu qonlarni bo'yini ham o'lchamabmiz. Bitta o'lchab ko'rsatib qo'yga. Shu onasini o'lchab qo'ying. Bolasi pashti burun chiqsa kerak mana orqangizdagi. 1 metrda aka mana. Bu yog'i 26 mi? 25 chishyapti. 25. Biri 25 ekan. Biri 25. Mana bolasini Bolasi ham 1.10 berib qo'ydim men o'zi. biri 10 ga olishaversin. Mana. Qaltirashga bu aka. Qo'ybasizlar, yana uyga borgandan keyin o'lchab olaverasizlar, qadrli obunachilar. 3-partiyamiz yana ona bola. Baraka topishadi mollardan, yaxshi mollar. Inshaalloh akalar. Yaxshi narsa uchun sotilyapti akalar. Hammasi birorta aybi kam nuqsoni yo'q deyishdi. O'zlariga telefon qilsangiz yana batafsil ma'lumotini ham berib o'tishadi akalar. Bizda xato kamchilik bo'lsa. Siz nima deyapsiz? Tugagani qarang, kattaligini. Ha, jonim hisobiga Metrni qo'yamiz mana. 1.30 dan tebada bu ham. Mana 1 metrda akalar mana o'sha 1.32 chishyapti. 1.30 ga olishaveradi buni ham aka. 1.30 ga. Bola 4 oylik buzuq hali. 4 oylik buzuq akalar, xunojin. Noma'lum, dalada yurgan mol. Joning hisobiga. Haqiqatan akalar, narxlari ham zo'r bo'lyapti, sifati ham zo'r bo'lyapti molimizni. Xo'p aka, bo'ybasidan ayting, narxi endi. Narxi ham endi uka, mana molni ena bola ya. Ena bolani ikkita buzovlarni qo'yib beraman aka. Telefon qilsa mana molni maydachilik emas. 25 million so'mga uka, chiroyli savdosi bo'ldi. Seriyoz 25. Seriyoz 25 million. Barakasini bersin aka-ukalar. Ona bolani 25 million so'm ikkita aka pashti bo'zaydi puli bo'ldi. Sifat kачествоsi yaxshi aka, bolasi xunojin. Hash-pashligini esa inshaalloh aka bu ham o'zi yetilib tayyor sigir bo'ladi aka. Yoqqan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Buni ham отдельныйda sotiladimi? Onasi alohida, bolasi alohida? Narxini bitta aytib ketay aka, xunojin qidirib yurgan bo'lsa misol. Enasi 15 kam bor, bolasini aka 11 millionga beraman. 11 millionga? Ha. Bo'ldi. Ona 15, bola 11 million so'm kami xayri bor aka-ukalar. Yakkalabga shuni ham aytib o'tdik.
Xo'p, Mana ne beni hoptirinda. davom etamiz akalar. Mana yerda yana bitta buzoqchamiz yuribdi. Maza qilib qarang. Sifat kashifasini. Zo'rroq xudo xolasa. Yashim olyapti. Men seni ko'ryapman. Ha, kengisi yani. Sigirsi. Yakka Bu akalar. ham darada yurgan, dalani vaji, qochib o'tmagan bilmaymiz. Bizga mehmon. Mehmon. Lekin 2 kun ovqatini berdik, yeb ichish zo'r. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. 1.30 ekan bu ham bo'yi. 1.30 da akalar. Mol kichkina mol emas o'zi. Aytib turibdi holati. Xo'p, Yaxshi mol bo'lgan, xudo xolasa yech ko'rsamizmi? yechirani yedilar. Yechib ko'rsaman akalar. Ko'sh qaytarib turibdi. Usti bormi? Bilasizmi, ko'sh qaytarsa hazm qilyapti deymiz. Yegan uchun hazm qilyapti mana. Molimizning holati aka. Yirik narsa, 1.30 kat bo'y baslar. Oyoq qo'llari baquvvat qarang. Bo'sh qopda bu. To'ldirish kerak. Gap bo'lishi mumkin Xudo emas. xolasa uka olib boqsin, maza qilsin. Inshaalloh akalar. Narxi xudo xolasa aka taxmin qilib turing. Kommentariyga yozib narxini akamiz bilan aytib o'tinglar mana. Bo'y baslar 1.30 ga, narxi ablasiga mana. Aka ukalar qarang. Yerdagi qormas akalar, sut bu mana. O'ta yog'li moldi. Bari mana eston mollar suti ham o'ta yog'li bo'ladi-da. Mana aka. Yuzlarga chachirib beryaptilar aka. Ay mashallah. To'tara soskasi ham ishlaydi uka. Ishlaydi. Muammo yo'q. Olishsin, maza qilsin bo'ldi. Voy joning. Xo'p, narx-navolar ablasiga. O'tgunicha men uka narx-navosi buni Yurib turasiz mayli, shu bezda qilmang. Bu qachon uni ham avzoni qilamiz, u ham ketadi dars. keng qo'lingizga. Aka, Bismillah. Telefon qilasiz uka, mana oldi 17-18 emas. 16 million so'mga savdosi o'tib beraman. 16 million so'm. 16 million so'mga. Barakasini bersin. Akalar 16 million so'mga savdosi bor deyaptilar. O'tib kamini ham qilib beraman deyaptilar aka. Prosta Muxurduz kanalidan chiqyapti deb unutmasangiz, xudo xolasa aka, sifati yaxshi. Xo'p, davom etamiz qadrli obunachilar. Mana akalar yana keyingisiga mana. Sigirlarning oxirgisi. Oxirgisi akalar. Joning hisobiga. Mana aka molimizning holati, sifat sorti. Bu molni uka go'shtinashi yemlasa ham yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Go'shunasiga, ha. Kilasi hozir ham zo'r moldi. Yana to'ldirsa, xudo xolasa yaxshi paydo qilishaveradi. Mashallah. Bitta buzoq boqqandan xudo xolasa yaxshi paydo qiladi. Gap bo'lishi mumkin. Narxi lekin bitta buzoq narxida. Taxmin Molni ko'rib turishgan bo'lsa, bo'ylari 1.30 chiqaveradi. chiqaradi. Sifat kasbi va samimiy joyda narxi ham uka 15 million so'mga savdosi bor. 15 million so'mga. Yana telefon qilsa, shariy o'zlari ham Barakasini bersin. Aka-ukalar 15 million so'mga savdosi bor. Telefon qilasiz aka o'zizga yana kamini xayrni qilib, batafsil ma'lumotini ham berib o'tishadi mana. Xo'p, yechib ham ko'rsataylik bir erkin holatda yurgan aka-ukalar. Mana. Qarang. Aka. Molmisan molda haqiqatdan aka. Jonivar. Mana ko'rib turgan molingiz maqtash kerak aka. 20 million, 25 million shira yo'q-da. 15 millionga savdosi o'tib beraman. 15 million so'mga savdosi bor. Telefon qiling aka, shoshiling. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Joning sog', oyoq qo'llari baquvvat xudo xolasa. Yeb ichishdan muammo yo'q. Kafolatlarni berishga har doim yana berishadi akalar. Mana. Voy mashallah. Yana bormi? Yana mana shu yerda mana shu buqamiz ham qo'yib. Mana mana shu yerda shunday Buqamizga. bitta tortmay temagan. Cho jonivor. Oh. Gibrid variantidan akalar. Oq kiprik qarang. Orqasini qarang, orqasini. Hay joning sog' bugur. Mana. Voy Lekin sog'lik, salomatlik deyishadimi? Boshqa tomonlama mol zo'r xudo xolasa uyaltirmaydi. Mol qo'limda 1.5 oy bo'ldi shay kelganiga, yuribdi qo'limda. Zo'r mol lekin, bor. Xo'p, ma'lumot aka. Ma'lumot endi bu. Ma'lumoti 5 oylikda o'tdi o'zi-ku. 5 oylikda o'tibdi akalar. Sementalga rossiyskiy porod chatishgan uka. Sementalga rossiyskiy paroda chatishgan. O'ta yuvosh mol bor. Yosh bola ham qaraveradi. Buqa. Buqa o'zi. Telefon qilsa bu mol narxini uka 25 million, 26 million yo'q. Uka, majmua yo'q telefon qilsa 21 millionga beraman. 21 millionga. Yana kami xayri bor. Yana kami xayri bor. Gap bo'lishi mumkin. Akalar telefon qiling. Yana kami xayri bor. Mo'sh 19 millionga, mo'sh 18 millionga, mo'sh 10 millionga beradilar. Telefon qiling, chiroyli muomala qiling, xudo xolasa aka, mol sizniki bo'lishi mumkin. Bo'ybasdan bir 10 ga beraveramiz buni. Ha, 1.5 ga olishaversin. 1.5 plyusga. 1.5 plyusga kira mana. Haqiqatan sutga to'ygan variant aka. Molni gazga alohida e'tibor berib qo'yasiz mana qarang. Ha, joning hisobiga. Xo'p, davom etamiz. Bitta novoz, bitta xunojimiz bor, shveddan. Shved akalar bir jup, bitta buqacha, bitta xunojincha mana. Bo'sh yurib. Bunisi aka pash tayyor. Lekin qo'yib qo'yishsa, xudo xolasa, sal kunda ikkalasi ham bittasi katta xunojim, bittasi katta buqa bo'lib qoladi. Xudo xolasa akalar mana buqamizni ko'rib tursiz, oq quloq, oq tumshuq, xunojinni qarang. Ha, joning hisobiga. Qarag'amga tushmagan aybi. Aybi shu. Nuqtani yangi bayladik. Birinchi marta. Mana aka. Yana tagida yurgan. Ay mashallah. To'yganmiz o'zi. Mana qarang. Xunojin aka-ukalar bu. Sifati bu ham kachi sifati zo'r sutga to'ygan variantida. Mana shuni tursin bo'ldi. Mana buqamiz mana. Xo'p, ma'lumoti.
Uka, ma'lumotga keladigan bo'lsam, bunisi Novas, bunisi Tunajin. Aha. Telefon qilsin, uka, ikkalasini bir joyga ol deysin. Tunajin bor-ku. Hop. Novas deyman, Tunajin, Tunajin narxga ketadi. Telefon qilsa mana mollarni bir joyga bo'lsa 13 million 500 ming so'mdan Xayr akamiz sunnatiga o'tib beriladi. Qayergacha? Dastavkasi Toshkentgacha uka. Vodiy bo'ylab o'ylashmasin. Barakasini bersin. Akalar 13,5 million so'mdan 27 million so'mga bitta 1 metr plyusdagi mana bunday buqa, bitta 95 plyusdagi mana bunday orqa Yakkalakka holatda, bo'lsa uka. pachka holatdagi Yakkalakka bo'lsa 15 ol demayman. 14 million 500 mingga savdosi bor, 13 million so'mga savdosi bor. 13 million so'mga, 14 million 500 ming so'mga buqan aka savdosi yakkalakka. Juft olsangiz aka chiroyli qilib narxi arzonlashyapti. Mana akalar. Eng qizig'i ostida buni. Mana qarang. O'zi mana ishdan ko'rinib turibdi qarang. Oq yelin aka ukalar. Tayyor. Olvolig'ini ichga. Uncha Novas damini beraveradi. Endi aytmoqchiman. Buqon effektini berib turgan aka, xunojin, oq quloq oq tumush bu yon. Xudosi yakkalakka 13 million so'm, 14,5 million so'm bunisi. Jupiga 27 million so'm aka savdosi bor. Turishini qarang. Yoqqan bo'lsa bitta lakni bosib qo'yasiz, aloqa chiqib qolasiz. Xo'p, yana bormi Ablaz aka? Bugunga shular, Bugunga shular, kechkida sizlarga bosib beramiz. Kechga bosib berasiz, xudo xolasa uka. Boshdangiz o'tib ketadi. Tushuntiramiz, maqsad sotish. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'ldan keyin yengil qilib beramiz. Otangizga qadrli obunachilar, xudo xolasa ujindan keyinga ko'radigan videorolik bo'ldi. Xudo xolasa maksimal darajada telefon qilasiz. Hammasini optimga ham, donaga ham kamayini qilib beradi. Bir joyga olaman degan kunlarimizni aloqa chiqib qolasiz. Donalabga misol bolasi yo'q desangiz ham addinni narxini aytib o'tib ketdik. Yana bitta gapda. Labbay. Mana ikki kun juplarsin mana demasa mana. Mana akalar, ikkita buqa. Mana qarang. Jup baylayman dedim. Voy joning sog'ing. Mana bayladingiz uje. Orzular rozi bo'ja qolmaydi aka, bayladingiz mana. Qarang. 18 million dedimmi? 21 million dedimmi? Da. Ha? 39 million bo'ladimi? Aha. Borisini 38 millionga beraman. Gap bo'lishi mumkin akalar. Ikkita buqa, ikkalasi ham bittasi 1 metr, biri 5 ta. Undan ham ziyod. Bittasi bunga chiqqan qarang. Mana uni bolasi. 38 million so'mga savdosi bor akalar, juftiga. Bir joyga oldim degan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bo'lsa, tavsiya qilamiz qarang. Bittasi gibrid variant, ikkinchisi ham gibrid. Sifat kачество zo'r. Oy-qoshlari ham pastga holatda. Donalakka ham savdo bor akalar, aloqa chiqib qolsin. Xo'p, videoga yakun so'ramiz Ablaz aka. Yakun so'ramiz, xudo xolasa. Otangizga rahmat. Qani ketgan vaqtingizga aka rozi bo'lib qo'yasiz. Qadrli obunachilar, sizlar ham ketgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Yoqqan bo'lsa aloqa chiqib qolsa, assortiment keng. Bugungi videorolik boshqacha bo'ldi haqiqatan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.